Assalomu alaykum. Sizlar bilan Kino Time Uz YouTube kanali. Sizlar bu kanalda kinolarning premyeralari va ularni chiqargan sanalarini bilib olishingiz mumkin. Shuning uchun bizning YouTube kanalimizga obuna va like tugmasini bosib qo'yinglar. Agar bu video sizga yoqqan bo'lsa, men sizlarga keyingi videoda qanday YouTubedan pul topishni o'rgataman. Qasoskorlar 5 ni premyera sanasi mana ko'rib turganingizdek pastda turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Bizga hozir Vakanda ko'rsatishyapti. Vakandani aholisi. Buni taniganlar kommentariyaga yozsin. Bu qaysi qabila? Buni tanimadim to'g'risi. To prepare our people for the afterlife. I have mine. King M'Baku of Wakanda. Bu fantastik Then, to'rtlik. Yancey Street Fantastik between to'rtlik, Broome and Grand. Vakanda aholisi bilan uchrashar ekan. Ha, sarasini ko'rsatishdi bizga. Mana soatlargacha ko'rsatishdi. Shu kuni albatta Qasoskorlar 5 ni kutib qolamiz. Sizlarga bu videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'yamiz.